O jigar, yangi PlayStationmi? Men harakatlarimni qaytaradimi, nima qilsam ham? Ha, shunaqa. Buni qanchaga olding? So'rab nima qilasan? Ko'tingni sotib ham ololmaysan buni. Hali shunaqami? Ko'zimga qarab ko'timdan sikyapsanmi? Ay, to'xtasangchi, hazillashdimu. Qizlarni oldida ochko ishlading-da o'zingcha. A, u o'yinda o'chirmay ketibdi. Qaranglar, nima qilayotgani ko'rinyapti bizga. U yig'layapti. Do'stimni o'zi ko'ngli bo'sh. Judayam bo'sh. Men shunchaki hazillashgandim. Bu tizza tashlab yig'layapti, xattinak. U sen uni xafa qilib qo'yding, qara. Ay, sikkima, hozir o'ziga keladi u. O'zi shunaqa yig'loqida u. Yo'q, sen uni ranjitding, qara, yosh bolaga o'xshab yig'layapti. Ye, ana. O'rnidan turdi. Nima gap, bolalar, bo'lyaptimi? Ha, ko'zingga nima qildi? Ha, ko'zimga pashshani toshog'i tegib ketdi. Hech nima qilmadi. Ha. O, man bu keneshga kim bo'ldi yana? Ha, bu Emchakgulning buvisi, yosh paytlari. O, kechirasizlar, hozir 5 minutda kelaman. Haligi o'yinni o'chirmading demoqchi edim. U nima qilyapti? Rasmni quchoqlayaptimi? O'pyapti. Ha, o'pyapti uni. Ha, yo'q, noto'g'ri tushunma, balki chang bo'lgandir, changini ortayotgandir. Mana qara, ko'rdingmi? To'xta, endi nima qilyapti? Oh shit, bu nimasi? Men bilmayman. Do'stim, bunaqa odati yo'q edi. Yo'q, bor edi, lekin именно shu время kelganini qara. U kelyapti. Vo, ustimdan muzday suv og'izib yubordim. Kayf qildim lekin sizlarga ham.